Esi joyidami? Xamirni ham suvga soladimi deyishga shoshilmang. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, nima uchun suvga solganim va undan nima tayyorlashimni bilib olasiz. Idishga 4 piyola un, yarim choy qoshiq tuz va mokriy dro'ja solamiz. Agar sizda mokriy dro'ja bo'lmasa, suxoy dro'jani apparat qilib ham qo'shsangiz bo'ladi. Dro'jani unga yaxshilab qorishtirib olganimizdan keyin xona haroratida yumshab turgan 250 gram margarinni qo'shamiz va urvoq holga keltirib olamiz. Urvoqli massaga 5 ta tuxumni chaqamiz va xamir qoramiz. Xamirni yaxshilab mushtlab zuvala holiga keltiramiz va iliq suvga solib qo'yamiz. Xamirimiz uzoq yarim soatda oshib, yuqoriga ko'tarilib chiqadi. Bu ikkitasi birda bo'lgan ham pesochniy ham oshirma xamir hisoblanadi. Bu xamirning asosiy siri esa suvga solib oshirilganidadir. Xamirimiz suvda biroz ivigani uchun yaxshilab unlab ozgina ochib olamiz va o'rtasiga 1 stakan shakarni solib, yaxshilab xamir holiga keltirib yana qayta qoramiz. Qanday xamirligi pashshaga ham qiziq bo'lib ketibdimi? Haydasam ham ketmaydi-ya. O'rtacha hisobda yana 1 stakan un qo'shdim. Xamirimizni qorib bo'lganimizdan keyin 2 bo'lakka bo'lib, yana biroz tindiramiz. Tingunicha esa ichiga nachinkasini tayyorlaymiz. Men tvorkli nachinka qildim. Buning uchun esa Pure Milky brendini tvorklardan foydalandim. Bu pirog uchun quruq tvork kerak bo'ladi va Pure Milky tvorklari buning uchun aynan qo'l keladi. 400 gram tvorkka bitta tuxum va 200 gram shakarni solib aralashtirib olib qo'yamiz. Tingan xamirimizni listga yoyamiz va ustiga tvorkli nachinkamizni bir tekisda qilib solib chiqamiz. Uni ustidan esa ikkinchi xamirimizni qoplab olamiz. Chetlarini yopishtiramiz. Men yana ham chiroyli chiqishi uchun ustiga kroshka sepib oldim va 180 gradusda 40 daqiqa davomida pishirib olamiz. Oshirma va pesochniy xamir uyg'unligi juda ham o'zgacha ta'mni keltirib chiqaradi. Albatta, bir marta bo'lsa ham shu retsept asosida tayyorlab ko'ring, ishoning, umuman afsuslanmaysiz. Bu videoni esa o'zgacha shirinliklar yaxshi ko'radigan tanishingizga jo'natib qo'ying. Ha, aytgancha, shunaqa kreativniy retseptlardan qolib ketmaslik uchun menga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin.